Assalomu alaykum va rahmatulloh. Bugun bepul arab tili darslarimizning 4-qismi. Darsimiz davomida so'roq yasovchi qo'shimchalardan bo'lgan shaxslarga nisbatan aytiladigan kim so'roq yasovchi qo'shimchasidan foydalanishni o'rganamiz. Darsni boshlashdan oldin videoga like bosing, izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring. Bu kitobimizning 9-sahifasiga to'g'ri keladi. Tayyor bo'lsangiz, darsni boshladik. Yodingizda bo'lsa kerak, bu nima degan so'roq yasovchi jumlani o'rgangandik. Arab tilida biz buni ma hada shaklda ifodalardik. Shaxslarga nisbatan bu kim so'roq jumlasi ham xuddi shu shaklda yasanadi. Ya'ni kim so'roq yasovchi qo'shimchasi jumlani boshida kelish kerak. Man hada shaklda ifodalaymiz. Oddiy bir qoida: so'roq jumlalarida so'roq yasovchi qo'shimcha jumlani boshida kelish kerak. Bu nima deyotgan vaqtimizda ma hada desak, bu kim deyotgan vaqtimizda man hada deymiz. Man degani kim, hada esa yaqinni ko'rsatuvchi ism ishora. Endi birgalikda 9-sahifadagi misollarni batafsil ko'rib chiqamiz. Suratga qarata savol beramiz. Bu kim? Man hada. Suratda tabib ko'rsatilgan, ya'ni shifokor. Biz arab tilida bu so'zni tabibun shaklda ifodalaymiz. Ya'ni tabibun degani shifokor yoki tabib degan ma'noni ifodalaydi. Hada bilan savol berilgani uchun javobda ham hadani qo'llaymiz. Hada tabibun. Bu tabib. Keyingi misolga o'tamiz. Man hada. Suratga qarata savol berdim. Bu kim? Javobga o'tishdan oldin bola so'zi arab tilida qanday ifodalanadi? Bola arab tilida valadun shaklda ifodalanadi. Endi bu bola demoqchi bo'lsak, hada valadun deb aytamiz. Kalimaning oxiridagi tanvinga bir ahamiyatimizni qarataylik. O'tgan darsimizda ayni shu mavzuni o'rgangandik. Ya'ni buni biz nima derdik arab tilida? Noaniqlik belgisi deb atardik. Arab tilida biror bir kalimani oxiri tanvin bilan, un bilan turadigan bo'lsa, demak u noaniq ekanligini bildirardi. Valadun degani xohlagan bir bola, muayyan bir bola ko'z oldimizga kelmas edi. Bu qoidani 3-darsimizda o'rgangandik. Yodingizdan ko'tarilgan bo'lsa, qayta o'tib ko'rib oling. Tushungan bo'lsangiz, keyingi misolga o'tamiz. Suratga qarata savol beramiz. Man hada. Bu kim? Suratda talaba berilgan. Arab tilida talaba so'zi talibun shaklda ifodalanadi. Endi hada bilan savol berilganligi uchun hada bilan javob beramiz. Hada talibun. Bu talaba. Shaxslarga nisbatan beriladigan bu kim degan so'roq jumlasini yasashni ham o'rganib oldik. Keyingi misollarga o'tamiz. Suratga qarata savol beramiz. Ahada valadun. Bu bolami? Javobga o'tishdan oldin suratda bola tasvirlanmagan, balki kishi tasvirlangan. Arab tilida kishi rojulun shaklda ifodalanadi. Ya'ni bu bolami degan so'roq jumlasi kishiga nisbatan berildi. Endi tasdiqiy yoki inkoriy shaklda biz javob berishimiz kerak. Javobni oldiga yo'q kalimasini olib kelamiz. La. Endi to'g'risini aytamiz. Hada rojulun. Yo'q, bu erkak kishi. Endi tasavvur qilib ko'ring. Agar suratga nisbatan bu erkak kishimi deb savol berilganda, biz javobda qaysi bir qo'shimchadan foydalanishimiz kerak edi? Ya'ni tasdiqlash uchun qaysi bir qo'shimchani jumlani oldidan olib kelishimiz kerak edi? Agar yodingizga tushgan bo'lsa, izohlarga yozib qoldiring. Shu bilan 9-sahifadagi barcha misollarni ko'rib chiqdik. Endi navbat 10-sahifadagi misollarga. Suratga qarata savol beramiz. Suratda masjid ko'rsatilgan. Endi biz bunga bu nima deb savol bermoqchi bo'lsak, ma hada shaklda ifodalaymizmi so'roq jumlamizni yoki da man hada shaklda ifodalaymizmi? To'g'ri, ma hada shaklda ifodalaymiz. Ya'ni man hada degan so'roq jumlasi bu shaxslarni o'zigagina xos edi. Biz shaxslarga qarata savol bergan vaqtimizda man hadadan foydalanamiz. Tushunarli? Endi hada bilan savol berganligimiz uchun hada bilan javob beramiz. Hada masjidun. Keyingi misolga o'tamiz. Suratda tijoratchi berilgan. Bunga nisbatan qanday savol beramiz? Ma hada shaklidami yoki da man hada shaklidami? O'ylab ko'ring. Man hada shaklda savol beramiz. Sababi shaxslarga nisbatan savol berayotgan vaqtimizda man so'roq yasovchi qo'shimchasidan foydalanamiz. Tijoratchi so'zi arab tilida tajirun shaklda ifodalanadi. Endi hada bilan savol berilganligi uchun hada bilan javob beramiz. Hada tajirun. Tushunarli bo'ldi-ya? Endi keyingi misolga o'tamiz. Suratda it, ya'ni kuchuk berilgan. Arab tilida biz buni kalbun deymiz. Bu kuchuk degan jumlani yasab ko'ramiz. Hada kalbun. Bu kuchuk. Keyingi misolga o'tamiz. Ahada kalbun. Bu kuchukmi deb men mushukni ko'rsatib sizlarga savol berdim. Mushuk so'zi arab tilida qittun deyiladi. Lug'at daftarimizga yozib qo'ydik.
Endi men sizlarga inkoriy yoki tasdiq etuvchi savol berdim. Sizlar javob berishdan oldin ha yoki yo'q degan vositalardan foydalanishingiz kerak. Kuchuk bo'lmaganligi uchun nima deysizlar? Yo'q deya boshlaysizlar. La, hada qittun. Yo'q, bu mushuk. Keyingi misolga o'tamiz. Suratga qarata savol beramiz. Ma hada? Bu nima? Suratda eshak berilgan. Arab tilida biz buni himarun deymiz. Shu o'rinda bir jihatga ahamiyatingizni qarating. Ma hada deb biz jonzotlarga nisbatan ham savol berar ekanmiz. Hada bilan savol berilganligi uchun hada bilan javob beramiz. Hada himarun. Bu eshak. Tushunarli bo'ldi-ya? Keyingi misolga o'tamiz. Suratda ot berilgan. Biz bunga nisbatan ahada himarun. Bu eshakmi deya savol berdik. Endi javobga o'tishdan oldin ot so'zi arab tilida qanday ifodalanadi? Buni lug'at daftarimizga yozib qo'ydik. Hisonun. Tushunarli-ya? Hisonun degani ot degani. Javobdan oldin la inkoriy kalimasini olib kelamiz. Yo'q, hada hisonun. Yo'q, bu ot. Tushunarli bo'ldi-ya? Endi keyingi misolga o'tamiz. Suratda tuya berilgan. Biz bunga nisbatan savol beramiz. Va ma hada? Va bu nima? Va so'zi arab tilida, o'zbek tilidek va degan ma'noni ifodalaydi. Buni bog'lovchi sifatida foydalanganimizdek, arab tilida ham bog'lovchi sifatida foydalanamiz. Misol uchun, ikkita so'roq gapni bir-biriga bog'layotgan vaqtimizda va dan foydalanamiz. Ma hada va ma hada? Bu nima va bu nima? Tuya so'zi arab tilida jamalun deyiladi. Savolga javob o'laroq hada jamalun. Bu tuya. Shu bilan 10-sahifadagi barcha misollarni ko'rib chiqdik. Shu o'rinda bir eslatma. Doimo yodingizda tuting. Misollarni mustahkamlash uchun daftarga ko'chirishni unutmang. Keyingi sahifa 11-sahifani tepadagi belgilangan joyini misollar bilan batafsil ko'rib chiqamiz. Suratga qarata savol beramiz. Ma hada? Bu nima? Xo'roz so'zi arab tilida dikun shaklda ifodalanadi. Dikun. Endi hada bilan savol berilganligi uchun hada bilan javob beramiz. Hada dikun. Keyingi misol. Suratda o'qituvchi berilgan. Biz buni arab tilida mudarrisun deymiz. Suratga qarata man hada, ya'ni bu kim deb savol beramiz. Va javobida hada bilan savol berilganligi uchun hada bilan javob beramiz. Hada mudarrisun. Bu o'qituvchi. Keyingi misolga o'tamiz. Suratga qarata ahada qamisun, ya'ni bu ko'ylakmi deya savol berdim. Suratda mindilun, ya'ni dastro'mol berilgan. Biz javobdan oldin na'am deymizmi yoki da la deymizmi? Yodingizda tuting, biz inkor qilayotgan vaqtimizda la deymiz, ya'ni yo'q. Tasdiqlayotgan vaqtimizda na'am, ya'ni ha deymiz. Tushunarli? Javobda aytamiz. La hada mindilun. Yo'q, bu dastro'mol. Bugunga shu yergacha yetadi. Bugun 9, 10, 11-sahifalardagi misollarni va mavzularni ko'rib chiqdik. Inshaalloh kelasi darsimiz bundan-da qiziq bo'ladi. Darsga oid savollaringiz bo'lsa, Telegram sahifamiz orqali bizga yo'llang. Darslar haqida fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Sahifamizga obuna bo'lishni unutmang. Assalomu alaykum va rahmatulloh.